Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tgan safar saytingizdan mebel заказ qilgan edim. Вообще zo'r bordi, gap yo'q lekin. Yoqqan bo'lsa, juda ham xursandmiz. O'zim oxiri keldim, ko'raman deb, qanaqa joy ekan deb, lekin o'ylaganimdan ancha katta joy ekan. Ha, Arka mebel markazi O'zbekistonda eng katta mebel markazi hisoblanadi. Aytgancha, qarang, saytingizda mana shu mebelni ko'rgan edim. Shunga o'zim jonli ko'rib, o'tirib ko'rib olmoqchi edim. Aha, bo'ldi, yuring, ko'rsataman. Agar Arka mebel markaziga birinchi marta kelayotgan bo'lsangiz, unda man sizga bir ikkita ma'lumotlarni tushuntirib o'taman. Bu markazimizning sxemasi. O'zbekistondagi eng katta va eng ko'p assortimentlarni topish mumkin bo'lgan Arka mebel markazidan siz yotoqxona, mehmonxona, oshxona va hattoki ofislar uchun juda ham katta mebel assortimentlarini, har bir sizni qiziqtirgan mebel haqida mutaxassislardan to'liq va professional ma'lumotlarni, ikkita katta zamonaviy binolarda barcha qulay sharoitlarni, hattoki muammosiz парковка uchun joylarni bemalol topishingiz mumkin. Shunda ish vaqtinglar qanaqa bo'lyapti? Har kuni soat 10 dan 8 gacha o'z mijozlarimizga xizmat ko'rsatamiz. Faqat Ramazon oyida 10 dan 6 gacha ishlaymiz. Zo'r. Mana o'sha siz so'ragan Maestro brendidan Prada modeli, ko'rishingiz mumkin. Ha, aytgancha, sizlar ham saytimizdan mebel ko'rib, markazimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Hammani kutib qolamiz.